Yurtimiz bo'ylab oliy o'quv yurtlari talabalari o'rtasida futzal bo'yicha talabalar ligasi musobaqasi bo'lib o'tmoqda. Navbatdagi kunda chorak final bahslari yakunlandi. Ushbu bosqichdagi o'yinlar poytaxtimizdagi Toshkent Moliya instituti sport majmuasida o'tkazildi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz tanishtirib o'tadi. 5-aprelga qadar davom etadigan oliy o'quv yurtlari jamoalari o'rtasidagi futzal bo'yicha talabalar ligasi musobaqalarining Toshkent shahar bosqichi qizg'in davom etyapti. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda o'tkazilayotgan mazkur turnirda respublikamizning barcha hududlaridan jami 150 ta oliy o'quv yurtlari talabalari g'oliblik yo'lida maydonda to'p surishyapti. Toshkent Moliya instituti mezbonligida o'tkazilgan poytaxt bosqichining navbatdagi kunida 4 ta uchrashuv bo'lib o'tdi. Jamoalar yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritish maqsadida bor imkoniyatlarini namoyish etishyapti. Kunning dastlabki o'yini Toshkent Moliya hamda Toshkent Singapur menejmentni rivojlantirish institutlari talabalari o'rtasida kechdi. Mazkur qarama-qarshilikda 1-3 natijasi qayd etildi. Mezbon jamoa a'zolari o'z darvozasidan 3 ta to'pni olib chiqishga majbur bo'lishdi. Talabalar ligasi musobaqasida biz ishtirok etmoqdamiz. Bugun chorak finalda Moliya instituti bilan bahslashdik va biz g'alaba biz tomonda bo'ldi. 3-1 hisobida biz g'alaba qozondik. Yarim finalga chiqdik. Futzal chempionat bizning institutimiz futzalga e'tibor juda ham kuchli. E'tibor berishadi. Institutimizda ko'p ishtirok etamiz musobaqalarda, birinchi o'rinlar egallaymiz va bu musobaqadan birinchi o'rin egallashni va'da berib qolamiz. Navbatdagi uchrashuvda Toshkent Davlat iqtisodiyoti universiteti va stomatologiya instituti o'zaro raqobatga kirishdi. Keskin va murosasiz o'tgan o'yinning birinchi bo'limida darvozalar daxlsizligi saqlab qolindi. Uchrashuvning ikkinchi bo'limida iqtisodchilar jamoasi a'zolari bor imkoniyatni namoyish etib, 1-0 hisobidagi g'alabani o'z jamoasiga yozib qo'yishdi. Stars xalqaro universiteti hamda O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti o'rtasidagi o'yin 6-2 hisobida yakun topgan bo'lsa, kunning so'nggi qarama-qarshiligida Oriental va Toshkent Davlat texnika universiteti talabalari maydonga tushishdi. O'yinning asosiy vaqtida 3-3 hisobi kuzatildi. G'olib jamoa nomi esa penaltilar seriyasida aniqlandi. Unda Oriental universiteti 4-3 hisobi bilan g'alaba qozondi. Ertaga Toshkent Singapur menejmentni rivojlantirish institutida yarim final o'yinlari o'tkaziladi. Unda mezbon jamoa vakillari Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti talabalari bilan ko'rishsa, Stars xalqaro universiteti jamoasi Oriental universiteti bilan final yo'llanmasini qo'lga kiritish maqsadida maydonga tushishadi. Musobaqaning final uchrashuvlari esa 5-aprel kuni Yunusobod sport majmuasida bo'lib o'tadi.